Qani, kim ekan u qizini sanga bermagan? Mana, dada, qiz otasi bilan rep etib gaplashish kerak. Moshinada ko'pmidi joyinglar? Sovchilikka ketdi весь oila. Quruq qaytaravermang bizni, kelin qilaylik qizingizni. Turishini qarang, so'qimmi? Undan ko'ra yesin boshqa narsalarni. O'chiring sigaret o'tingizni. Taroziga solurmang. O'zingizni. Nima qilib yuribsan, hoy? Mehmonlarga olib kir choy. Uy sovuq, kiyimni yechmaymiz, qo'yavering, biza choy ichmaymiz. Bizada shunaqa uy, yoqmasa пошёл narigi xonaga. U yoq so'roqda. Quygandan keyin olib ich, o'zingni olmagin bolam. Yapon kurashi sumo, shu o'g'lingiz aniq charchabdi. Oldinga konfetni sochib qo'yibdimi, tirjayma qaddinidir ochib qo'yibdimi? O'g'lingizni tanlagan yo'li bormi? Cho'ntagida 3-4 so'm puli bormi? Qizimni bermayman qashshoqqa, sizlarni ilmayman nazarimga. Yozda olaman загар, qizimni bersam agar. Ishqilib to'yga tayyormisizlar yoki tayyoriga ayyormisizlar? Qo'ylarimiz tayyor qo'yxonada. To'y bo'ladi eng zo'r to'yxonada. Somsaga kerak уксус, albatta kelsin Yulduz. Ha, o'g'limiz o'zi biladi, Munisa, Shohrux ham keladi. Boshlovchi bo'ladi Rixtilla, quralay etadi G'aybulla. Tushligingiz oyoqni siqmasin, reperlar ham esdan chiqmasin. Kulyapsan otib xandon, shoshma hali, polvon. Echkini erkagi takasi, nimadirkin qizim akasi. Sizlarni kutib to'rt bo'ldi ko'zim. To'yinglarda mazza qilib o'ynayman o'zim.